Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz Atechus kanalidasiz, sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda maktab schyotim содержимого haqida gaplashamiz. U nima, o'z bizga nima kerak, qanday rasmlarda ishlatamiz, foydalanamiz. Barcha savollaringizga ushbu video roligimizdan, ya'ni darsligimizdan javob olasiz degan umiddaman. Undan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa yoki bo'lmasam qaysi mavzuda video kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Bo'lmasam biz boshlaymiz. Oddiy misol uchun ushbu rasmni oladigan bo'lsa agar, keling kichraytirib ko'ramiz. Ko'rib turibmizki, kichraytirgan holatda rasm o'z holatini yo'qotdi. Hozir bizda diqqat qiling. Siz aytishlaringiz mumkin, qisqartirgandan keyin rasm zichlashadi, o'z holatini yo'qotadi degan gapni qilishlaringiz mumkin. Yo'q do'stlar, buni Photoshopda masalan, mana shu ayol o'z holatini yo'qotmaydi, lekin rasm qisqaradi. Mana shu effektni o'zi biz sizlarga ko'rsatib o'tamiz, ya'ni bajaramiz. Keling, buni asl holatiga qaytaramiz. Oddiygina redaktorovaniga o'tamiz. Bu yerdan maktab schyotim содержимого ustiga bir marta bosamiz. Yoki bo'lmasam Alt Shift Ctrl S tugmalarini biz bir vaqtning o'zida bosish orqali ham amalga oshirsangiz bo'ladi. Bosamiz. Keling, endi rasmni kichraytirib ko'ramiz. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, balet tushadigan qiz o'z holatini yo'qotmadi, lekin rasmimiz qisqardi. Agar sizda mana shunday rasmlar ham bor, shu effektni qo'llasangiz ham maktab o'zgarishi mumkin. Bunday vaziyatlarda ikkinchi yo'li ham bor. Misol uchun keling, orqaga qaytamiz. Buni ikkinchi yo'li slide ustiga bir marta belgilaymiz, bu yerdan maskani tanlaymiz va kis orqali ayolni belgilab chiqamiz. Bu ikkinchi yo'li. Agar birinchi nimasi ish bermasa, ya'ni siz aytgan natijani bermasa, bu usulni tanlaysiz. Yana qilib ko'rasiz. Valet tushadigan qizni belgilab chiqamiz. Endi maskani ustiga bir marta bosganimizda mana bunday holat yuz beradi. Kanal oynasiga o'tamiz. Agar sizda bo'lmasa, akno oynasiga o'tasizda bo'limiga, bu yerdan kanal oynasini tanlaysiz. Endi bu yerda hozir biz bitta alfa kanal yaratamiz. Bosganimizda ko'rib turibsizki, alfa kanal yaratildi. Endi Ctrl I ni bosamiz. Keling, Ctrl I ni bosamizda mana bunday holat yuzaga keladi. Kanalni, ya'ni alfa kanalni o'chiramiz, slide'ga o'tamiz. Slide'ni belgilaymiz va redaktoriga o'tib, bu yerdan biz aytgan effektni ustiga bir marta bosamiz. Endi buni ko'rganingizdek, kichraytirib ko'rasiz, ya'ni o'z holatini yo'qotmaydi. Alfa kanalga o'tkazamiz buni, aytmoqchi. Do'stlar, orqaga qaytamiz. Yuqoriga e'tibor bering, slide'ni bosib, redaktoriga boyagi maktab schyotim effektini tashlaganingizdan keyin albatta ushbu boyagi alfa kanal yaratganimizni, ya'ni bu yerda ko'rsatyapti, mana shuni ustiga bir marta bosib tanlab qo'yasiz. Bu esdan chiqmasin. Bu asos siz aytgan effektni bermasligi mumkin. Mana ko'rib turibmizki, endi qisqartiramiz. O'sha holatini yo'qotmaydi. Birinchi holatda ishlab ko'ring rasmda, agar maktab o'zgarib ketsa, agar keyin belgilash orqali ishlaysiz. Mana do'stlar, maktab schyotim содержимого o'zi nima, bizga nima uchun kerak, darsligimizdan bilib oldingiz degan umiddaman. Darslikdan biror narsa o'rgangan bo'lsangiz, albatta like tugmasini bosib qo'yasiz. Kanalimizga obuna bo'ling. Savollaringiz yoki qaysi mavzuda video kerak bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Yoki bo'lmasam, kanal haqida sahifasiga o'tasiz. Bu yerdan men Telegram, Instagram sahifalarimni keltirib o'tganman. Bu yerdan men bilan bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Bizda buguncha shular, keyingi darslarda ko'rishamiz.